Abdülhamid aka, hozir yoshlarni orasida bitta muammo bor. Ya'ni qanaqa bugun ish topa olmayapman degan yoshlar ko'p. Va ikkinchi taraf bor. Menga xodim kerak, lekin yo'q degan muammo bor. Bu sababi nima? Men sababini professionallik yo'lligida va bolalarda ikkita narsa bor ekanda. Birinchisi bitta narsani professional darajada bilish va ikkinchisi o'sha narsani professional darajada ado etish. Bizda shu muammolar bor yoshlarda. Odam birinchi navbatda o'ziga to'g'ri baho qo'yishi bilish kerak. Bu dini tavsiya ham xuddi shu. Biz o'zimizga o'zimiz yolg'iz qolgan paytda qo'ygan bahoimiz eng to'g'ri baho bo'ladi. Mesela hiç kim aldı demez. Birinin aldı noto'g'ri baho qo'yamiz. O'zimizni nimaga? Çünkü yuqori ko'rsatamiz, chiroyli ko'rsata olamizda, bahoimizni o'zimiz ham oshirib qo'yamiz. Lekin yolg'iz hiç kim qolmaganda, xolis o'tirib, men kimman? Mani nima qo'limdan keladi? Shu narsaga aqlim yetadimi yo'qmi? Shu narsani tushunamanmi yo'qmi? Aytaman, hozirgi odamlar ikki qismga bo'linadi. Masalan, nazariyachilar deyman men. Nazariy bilimi yuqori bo'lgan, o'zimiz taniydigan tanishlarimizni, do'stlarimizni orasida ham bor. Nazariy bilimlari yuqori. Lekin amaliyotga keladigan bo'lsa, o'sha narsani tatbiq qilishlikni bilishmaydi. O'sha narsani bilgan narsasini ishlata olmaydi. Bunga ehtimol ishlatib ko'rmaganliklari sabab bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, qalbidagi qo'rqoqlik bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa yana 3-chi jihat aytamanki, demak, o'sha ishni bilyapti, lekin mohiyatini tushunmayapti. Man yugidillahu bihi khayran yufaqihu fid-din. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hadislari bor-ku, ya'ni kimga Alloh subhanahu va taolo yaxshilikni xohlasa, unga Alloh taolo dinda faqih qilib qo'yadi. Dinni negiziga boradigan qilib qo'yadi. Xuddi shunaqa har bitta ishni negiziga bora olmaydi ko'pchilik deb o'ylayman. Negiziga bora olmaydi-da, keyin o'zini haqsiz bo'lgan o'ringa qo'yib qo'yadi. Shu ishni qila olaman deb. Biz masalan kompyuter sohasi bo'lsin, yo til sohasi bo'lsin, yo boshqa soha bo'lsin, o'sha narsani mukammal bilmasligimiz mumkin. O'sha narsani ustasi bo'lmasligimiz mumkin. O'qigandirmiz, ilm olgandirmiz, bizga ko'pchilik tushuntirgandir, eng yuqori ustozlar dars bergandir. Lekin o'sha narsa biz ichimizga kirmagan. O'sha narsada nasibamiz to'liq yo'q. Shuning uchun demak, ola olmayapmizmi, tushuna olmayapmizmi, kirishmaganimiz yaxshi. O'sha narsa bilan shug'ullanmaganimiz yaxshi. Hamma ham dunyoda masalan mana oddiy diniy nuqtai nazardan gapiraman. Bir Qur'on yodlashni 20 ta bola boshlaydi barobar. To'g'rimi? 20 ta bola barobar Qur'on yodlashni boshlaydi, lekin natija hammasida har xil bo'ladi. Buni yaxshi bilasiz. 20 ta bola barobar Hafizul Qur'on bo'lib chiqa olmaydi. To'g'rimi? Masalan, fiqh fakultetida 20 ta bola o'qiydi, 20 ta bola faqih bo'lib chiqa olmaydi. Qanchadir qismi chiqadi, qanchadir qismi ola olmaydi. Lekin dars hammaga bir xil o'tilgan. Soat bir xil, ustozlar bir xil, sharoit bir xil, holat bir xil. Lekin natijalar har xil. Nima desa bu narsa isbotki, demak bizga hamma ham bir xil ola olmaydi, hamma ham bir xil bo'la olmaydi. Yana bu narsani isbotini biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalarida ko'rishimiz ham mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini hammalarining maqomlari har xil edi. Hammasi ham Abu Bakr emas, hammasi ham Umar emas, hammasi ham Usmon, hammasi ham Ali radhiyallohu anhumlardek emas. Demak, Abdulloh ibn Abbos boshqa, Abdulloh ibn Mas'udning maqomlari boshqa, va hokazo va hokazo sahobalarning darajalari, maqomlari ularga berilgan qobiliyatga ko'ra hammalariniki har xil. Qaysidirlar fiqhda, qaysidirlardir tafsirda yoki masalan boshqa sohada peshqadam, lekin boshqalarini maqomlarini Alloh taolo yuqori qildi, lekin ularga ilmdan ba'zi fazillar berilgan yo'q, ba'zi maqomlar berilgan yo'q. Shuning uchun bir ishni agar biz mohiyatini tushunmayapmizmi, shu ishga kirishmasligimiz kerak. Bizning nasibamiz nimaligini bilmaganligimiz hamma ishga ham burnimizni tiqmasligimizga o'z aslida sabab bo'lish kerak. Agar nasibamiz bo'ladigan bo'lsa, biz oddiy ishdan ham katta natijalarni topishimiz mumkin. Men shu ishni qilmasam boy bo'lmayman deydi hozir. Masalan, zamonda texnologiyalar rivojlanib ketganda hozir IT deymiz va hamma IT-chi bo'lishlikni xohlaydi. IT kompaniyada ishlay, u bo'lsin, bu bo'lsin. Nimaga? Chunki programmistlarni, dasturchilarni oyligi baland ekan, mutaxassisligi yuqori ekan, talab kuchli ekan bugun deydi, hamma yoppasiga o'xshlikni boshlaydi. Lekin hammasi ham yaxshi bo'lib chiqa olmaydi. To'g'rimi? Hammasi ham maqsad bo'lib chiqa olmaydi. Shuning uchun bo'lib qolyapti-da. Shunaqa. Shuning uchun demak, bola agar bilmayaptimi, tushunmayaptimi, mohiyatga bormayaptimi, kirishmaslik kerak. Shuning uchun mohiyatni bilishga harakat qilish kerak. Mohiyatni bilsak, demak o'sha ishni mutaxassisi bo'la olamiz. O'sha ishni yaxshilab bajara olamiz. Osmondagi bolalar.